o'lsang kim yig'laydi <laughs> yetmishinchi bob oddiy quvonchlarga ko'ngil <deal> qo'y oltin kumushlaringizni u dunyoga ko'tarib ketolmaysiz har qalay dafn marosimi ishtirokchilari ortidan qabristonga ketayotgan yuk aravasiga ko'zim tushmagan oxirgi nafasimizdan so'ng u dunyoga olib ketadigan yagona boyligimiz bizning mavjudligimizga mazmun baxsh etgan hayotiy taassurotlar haqidagi xotiralarimizdir shu sababli men boylik to'plashni emas o'zimdan yoqimli xotiralar qoldiradigan ishlar bilan shug'ullanishni afzal ko'raman men eng yaxshi xotiralar oddiygina turmush quvonchlaridan qolishiga e'tibor qaratdim qizim biyanka ilk qadamini qo'ygan kun kolbiyning birinchi konserti o'shanda u qo'shig'ini aytishdan ko'ra zalda mag'rur o'tirgan otasiga ko'proq qo'l silkigandi butun oilamiz bilan yomg'ir tagida futbol o'ynagan kunimiz sentyabr oqshomida to'lin oy yog'dusida xuddoklardan barbekyu uyushtirganimiz del karnigi yozadi inson tabiatining eng fojiali jihatlaridan biri hammasini keyinga surib qo'yaverishga moyillikdir biz hammamiz ufq ortidagi gullar barq urib ochilgan bog'chani orzu qilamiz ammo derazamiz tagida ochilib turgan atirguldan zavqlanish mumkinligini yoddan chiqaramiz oqil bo'ling eng oddiy voqealardan shodlanishni o'rganing turmush quvonchlari qoldiradigan g'aroyib xotiralar katta quvvatimizni sarflab oladigan moddiy o'yinchoqlarga nisbatan hayotimizni ko'proq boyitadi emma goldman qayd etganidek menga bo'yindagi brilliantdan ko'ra stoldagi atirgul azizroq